voqealar o'zi bir hafta avval sodir bo'lgan. Ularni hozir to'xtalib o'tsam, nimadan boshlangan, nimaga sabab bo'lib, nima uchun shunday yozilganini gapiradigan bo'lsam, xuddi o'zimni oqlayotgandek ko'rinishim mumkin. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men doimgidek Maksimadiyev va siz Maksimadiyev kanaldasiz. Aynan shu videoda shu narsaga Maksimadiyevga ham izoh berib o'tib ketmoqchiman. Nimaga Maksimadiyev? Nimaga Muhammadjon o'zingning isming emas? Nimaga payg'ambarimiz ismini unaqa qilding? Payg'ambarimiz ismi Muhammad sallallohu alayhi vasallam. To'liq aytish kerak buni. Hech qachon qisqa aytib bo'lmaydi. Bu bir. Ikkinchidan, meni shaxsan ismi Muhammadjon bo'lgani uchun ko'pchilik Muhammad yoki shunga o'xshash qisqa-qisqa gapiradi. Menga bu narsa hech qachon yoqmagan, yoqmaydi. O'shaning uchun shunaqa qisqa ism aytgisi kelsa, erinchoq odamlar bilasizlar. Erinchoqlik uchun ana 3 ta harf qilib, Max qilib aytishini xohladim va yana bitta narsa bor. Bizi bu Max Madiev kanali tabiiy boshida bitta odamdan iborat bo'lgan, mana hozir uje bir jamoa bo'lib ishlayapmiz. O'shaning uchun bitta o'zim ismim qo'ysam, bu qanaqadir egoistlik bo'lasdi. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bir. Ikkinchisi, kecha Istanbuldan keldim, kechki payt Istanbuldaligimda Instagramdan direktlardan hamma SMS'lar yozdi, mana shu ayol chiqibdi, payg'ambarimiz gapiribdi. Rossiya shunaqa gaplar bo'ldi. Mana bugun ertalabda shu videoda olib, o'zim reaksiyam bildirgim keldi shu narsaga, ya'ni shu qizga yoki shu ayolga, bilmadim qizmi. Sizlardan yagona iltimosim ushbu videoga like bosishingizni iltimos qilgan bo'lasin. Bilaman, tilanyapman, bilaman, so'rab olyapman, lekin ushbu videoda boshqalar ham ko'rishini xohlayman va boshqalar ham o'zini fikrini bildirishini juda ham xohlab qolaman. Nima demoqchiman, do'stlar? Kuni kecha payg'ambarimizni bir qiz chiqib olib, yana O'zbekistonda bo'lib, yana O'zbekistonda yashaydigan qiz chiqib, har xil jinniketi tanqidlar bilan, har xil jinniketi gaplar bilan haqorat qilgan va bunga hamma o'sha o'zini qasdul ma'noda atvetini deymizmi yoki reaksiyasini chiqaryapti. Nimaga reaksiyasi chiqaryapti blogerlar? Sababi obunachilar shu narsani so'raydi. Obunachilar o'zlari video qilmagani uchun blogerlarga iltimos qiladi va blogerlar ham qasdul ma'noda oddiy bir O'zbekiston fuqarosi yoki O'zbekiston o'zbek bo'lgani uchun o'zini fikrini berishga haqli va chiqaryapti. Ya'ni bu narsani men hech qachon yomon tarafini o'ylamaganman, faqat yaxshi tarafga o'ylayman. Yana qandaydir reklama bo'lib qolyapti. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, har doimgidek obuna bo'lib qo'ysanglar, bitta tugmani, bitta knopka bilan bosiladigan narsa, juda ham xursand bo'lasiz edim. Kattakon rahmat. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz. U qiz haqida internetni ancha istadim, to'g'risi unaqa ko'p ma'lumotga ega, ya'ni juda ham ma'lumot ko'p topolmadim va asosiysi o'sha kuni kecha javoban video qildi. Men o'zim boshimda mana bunaqa narsalar, bla bla bla, ya'ni yolg'on, bolg'on narsalar. Otdan tushganu egardan tushmagan baribir ham o'sha ayol va ayolni aytishlari bo'yicha o'sha O'zbekistonda normal davlat ishida qanaqadir uje biladiganlar kommentda to'lig'ini yozsa juda ham xursand bo'lasiz. O'sha davlat ishida normal ishlashini aytishgan boshqa blogerlar va do'stlar, bu hozirgi gapiradigan gaplarim hammasi shaxsiy fikrim. O'zingizni shaxsiy fikringizni so'kinmasdan chiroyli kommentariyaga yozinglar. Boshqa video ko'rmasa kommentni o'qiydiganlar bor, o'shalar sal bo'lsa ham fikr almashiluv bo'ladi. Bu narsani indamayapmiz yoki ba'zan tanqid qilyapmiz, lekin agar ahamiyat bergan bo'lsanglar, internetda shunaqa yulduz bo'lishlik, shunaqa PR bo'lishlik juda ham keng tarqalib ketdi. Masalan, kimdir chiqadi, atini aytmoqchi emasman, trans bo'ldi yoki kimdir gay bo'ldi, chiqdi, mashhurlikka erishdi, biz o'zbeklar qo'llab-quvvatladi ayrimlari. Yana bittasi chiqdi, Makka va Madinani gapirdi, yana boshqa narsalarni xiropladi. U ham qaysi ma'noda o'zi tanilib, hozir uni ham qo'llab-quvvatlashyapti. U ham hozir boshqacha yo'nalishga o'tib olgan. Yana bittasi chiqdi, internetda tarqalib ketdi, la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deyolmagani o'sha internetda tarqalgan. Yana bir kishi chiqib, mana payg'ambarimizni gapiribdi. Bu narsaga boru indamay qarab, deb chekadan qarab turaversa, menimcha bundan buyog'i endi yomonlashadi. Bundan buyog'i tanqidlar, o'shaqa jinniketli gaplar menimcha juda ham yomon bo'lib ketadi. Nimaga desanglar, bu qiz ateist, bilinib turibdi, musulmon emas va oxirgi kechirim videosida ham hech qachon musulmon, ya'ni musulmonlik haqida bir shinas demagan. Bilinib turibdi, yo ateist, umuman dindan chiqib ketgan, umuman din qabul qilmaydi, faqat Allohga ishonishadi, dinga ishonishmaydi yoki boshqa bir dinni qabul qilgan. Nimaga unaqa deyapsan desanglar, Andijonda men umrimda bir marta ko'rganman, bir
tanishib qolganman, aytganki, men musulmon dinidan chiqib ketganman, men xristian dinini qabul qilganman deb rasmiyatchilik uchun o'sha xristian dinini qabul qilgan, hech narsa bilmaydi lekin xristian dini haqida shunaqa gaplar eshitgan edim. So'radim, nimaga musulmon dinidan chiqib ketding desam, ishimiz yurishmadi, ishimiz bo'lmagani uchun dadam bizni o'sha musulmon dinidan chiqarib, xristian diniga tiqib qo'ydi, unaqa deyapti. Shunaqa o'yinchoq qilib gapiryapti. Juda hayron bo'ldim. Umuman yer yuzida ikki toifali insonlar bor. Ya'ni qaysi? Birinchi toifaligilar maqollarimizda agar o'zbek maqollarini gapiradigan bo'lsak, amal qiladiganlar bilasizlar, o'zbek maqollari hech qachon bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Hammasi har xil stilda, ya'ni ikki xil insonga berilgan maqollar bor. Ya'ni birinchi toifadagilar olma pish og'zimga tush, ya'ni peshanamga Xudoyim nima yozgan bo'lsa o'sha bo'ladi, taqdirimga shuni yozibdi-da. Shu ekanda endi shu yozilgan ekanda peshanamga deb yashaydigan odamlar bor va ikkinchi toifadagi insonlar esa Xudoyim aytgan sendan harakat mendan barakat deb, ya'ni harakat qilib doim nima deydi, baraka topgan insonlar. Va bilasizlar, omad kelmasa insonlar bir pasda omadim kelmadi, peshanamga shu yozibdi-da, Xudoyim shuni menga taqdim qilibdi-da deydi, yoki omad ishlar yurishib kelsa omadda harakat qilgandim bo'ldi bu deydi. Shunaqa toifadagi insonlar bor va mana bu ayol ham menimcha aytishi bo'yicha meni boshimga kulfat tushgan, o'zim bilaman deb o'tgan. Boshiga nima tushgan bo'lsa ham, nima balo tushgan bo'lsa ham chiqib olib, O'zbekistonda yashayaptimi? O'zbekistonda xalqi musulmon xalqi bo'lgani uchun chiqib olib, bizni payg'ambarimizni gapirish yoki boshqa narsa deyish unga emas. Hozir bu videoda shunaqa bir so'kinib, bir haligi juda ham jistoki video qilmoqchiman, lekin mavzu unaqaga to'g'ri kelmaydi va qo'limdan kelgancha o'zim ushlab turibman. Haqiqatan shunaqa iflos insonlar ko'payib ketgan, shunaqa bir gazanda, hamma yo'lda o'rtalarda bir-biriga kirgizadigan bir insonlar ko'payib ketganidan to'g'risi xafa bo'lasan inson. Chiqib olib yana meni boshimdagi, boshingdan nima o'tayotgan bo'lsa bizga nima? Chiqib olib nimaga bizni payg'ambarimizni gapirasan? Sen o'zi kimsan o'zi? Aynakka bir oynaga bir qarachi, kimsan o'zi? Endi to'g'ri, Allohim yaratgan insonni ustidan kulish menimcha yarashmaydi, lekin to'g'risi na istara bor, na chiroy bor, na boshqa bor. Ya'ni chiqib olib turib anaqa-manaqa deyapti. Va bizda o'zbekchilikda hamma uni ha bo'pti deb yana haligi qattiq qarashmayapti, jiddiy olishmayapti. Bilasizlar, O'zbekiston mehmondo'st xalq, qaysi ma'noda barcha dinni, ya'ni barcha dindoshlarimiz yoki barcha dindagi insonlar kelib bemalol yashab, bemalol o'zini ishini qila oladi. Ya'ni hech qachon biz bunga nima deydi, dinchilik qilib teskari qaramaganmiz va bundan buyog'iga Xudo xolasa qaramaymiz. Lekin bizni O'zbekistonda yashab turib, bizni dinimizni gapirish menimcha bu juda ham yomon narsa deb o'ylayman. Turkiyada ham ateistlar juda ham ko'p va ateistlar bilan gaplashib bo'lsa, hech qachon payg'ambarimizni yoki dinimizni yomonlamaydi. Ular aytadiki, meni ishonchim Allohga bo'ldi, men boshqa hech narsaga ishonmayman dedi, xolos. Ya'ni men hech qaysi bir ateistlar bilan gaplashganman, bir dinini yomonlaganini ko'p, ya boshqa dinni yomonlaganini ko'rmaganman. Bilaman, hammani oyog'idan o'zi Allohim o'zi osadi, ya'ni hammani qilgan gunohi o'ziga, ya'ni o'shaning uchun men hech qachon birovni suzist qilmayman, qachonki bizni o'zimizga nisbatan bizni haqorat qilmasa. Lekin bu qiz chiqib olib turib, O'zbekistonda yashab turib, hatto O'zbekistonda ekan adashmasam, davlatni ishida ishlayotgan chiqib olib turib payg'ambarimizga, bu o'zi kim? Ali kim qo'yib qo'ydi bunga? Nimaga bunaqa chiqib olib bunaqa gapiradi? Tushunmoqchilik bo'lib qoldi yana. Ali o'zi kerilib, mana oldimda bo'lsa to'g'risi bor, bitta qo'yib yuborasin. Ayol bo'lsa ham qarab o'tirmasdi. Endi to'g'risi bu video bilan men bir urush yoki bir qandaydir janjal chiqarmoqchi emasman. Bilaman, eski zamonda bo'lganda toshvarda ham bo'lasdi, lekin qaysi ma'noda o'sha insonlar, blog obunachilar va o'zimni fikrim bir joydan kelgani uchun bu video tayyorlayapman. Agar o'zingiz qanaqadir fikringiz bo'lsa, o'zingizni qaysidir ma'noda to'g'ri yoki noto'g'ri yoki qo'shimcha gapinglar bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyada chiroyli yozsanglar. Ushbu siz yozgan kommentni ayol kishi ba'zan so'kib yuboradi, ba'zan erkak kishi. Katta ayollar, insonlar ko'radi va o'zlarining fikrini beradi, menimcha yaxshiroq bo'ladi. O'shaning uchun do'stlar, nima deyman, ushbu videoni bu yerda to'xtatmoqchiman. Ja uzun gapirib yuborsam ham bo'lmaydi, uje yomon bo'lib ketishi mumkin. Avvalambor ushbu videoga like bosishlaringizni yana so'rab qolaman boshqalar ham ko'rish uchun. Keyingi videoni kutib qoling, yaxshi videolar chiqadi, Xudo xolasa. Sizlar bilan men Maksim Aziyev, o'sha siz sevgan blogerlar. Ko'rishguncha.